تن آمد بنازم تن تنم وطن، هم پر و پروازم نغمه و آوازم تن تنم وطن. تو مثال روحی اندر جسم و جانم، سر و جون فدایت ای روح و روانم، حکیم و طبیبی مرهم و درمانم، حکیم و طبیبی مرهم و درمانم، مرهم و درمانم تن تنم وطن. وطن نازم بنامت بنازم تن تنم وطن، هم پر و پروازم نغمه و آوازم تن تنم وطن. ای وطن نازم بنامت بنازم تن تنم وطن، هم پر و پروازم نغمه و آوازم تن تنم وطن. با نام چی زیبا دفتر و اشعارم، سر و مال و جانم برایت سارت، واصفی اوصافت این فرهاد خاکسارت، واصفی اوصافت این فرهاد خاکسارت، این فرهاد خاکسارت تن تنم وطن. وطن نازم بنامت بنازم تن تنم وطن، هم پر و پروازم نغمه و آوازم تن تنم وطن. ای سرود و فازم شاهی شیر و بازم، ای سرود و فازم شاهی شیر و بازم، شاهی شیر و بازم تن تنم وطن. وطن. بله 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 دوستی Shu balandaki o'tirgan polvonlar hammalaring peshasiga kelganlaring mana. Dunyoga birlik quyoshlik poyador o'zbek tilim, mardoni dehqoni bo'ldi shahriyor o'zbek tilim. Dunyoga birlik quyoshlik poyador o'zbek tilim, Shuhrati jahoni bo'ldi iftixor o'zbek. Voy nomuxdo, voy. Sonni tirding, nomi Xudo. Shunday nomunosib maydonga kishicha hunar ko'rsatib o'tiribdi bular. Anavi palvonlik musobaqalarimizga hamisha do'stlik yordam uchun hozir bo'lib, o'lkamizda degan mana shunday doim yog'in yog'ib, qor yog'ib, mana shunday sabzazor bo'lib yuraylik mardon o'limlar. Hanuz Anxuydi palvonlari So'g'onda bir necha guruhlari sarpil yo'lda deydi. Bu palvonlar kelguncha mayda go'ra jo'ra barobar. Jo'ra barobar go'rash mana tovoq qo'yamiz. Bitta yosh yo bitta qari yo bir katta yo bir kichkina bo'lmasin. Munosib o'zlaringiz taniysizlar, faqat jo'ra barobar kurash qilaymilar, sora polvonlik kelsa saylab katta kurashlarni ham katta davomli davom beramiz. Hamchinon mana shu jori janjal uchun sizlardan bir xohishimiz bor, mana shu komisyon tashkil bo'lgan, faqat jamaykanlarning qo'l ketkiday bo'lsin. Haddaqal 10 santim fosilasi bo'lsin, o'sha qo'l ketsin polvonlar. O'sha har polvoniki ona katta tovoq qo'yilsa, mana shu yerga chapan tayinlanadi. Ana shu chapanni mana shuncha nafar komisyon chek qilgan, mana shu chapanga go'rash tutadi. Faqat ikkita kelavering, jo'ra bo'ldi desa tovoq qo'yib beramiz. Qori Mo'min bilan Umid chirki bo'libdi. Opa. Olib kel. Bunisini ham olib boring aka. Bunisini ham 1000 afg'onisi bor. Mujib bilan Mo'minlar polvon. Nasib. Sher bilan Nasib. Azizullah bilan Zarif. Sharif bilan Xisrav. Firdaus aka. Nodir bilan kim? Nodir Shayin birdan toping bo'ldi, farqi yo'q. Nodirga birdan keldik. Nodirga kimda? Senmi? اهم از برادرای ازبک، عرب و پشتون به خاطر محفل امروزی ما عروس منعقد گردیده به عروسی نعمت الله جان فرزند مرحوم محمد علی بای. تک تک تانه در این محفل در عروسی نعمت الله جان خوش آمدید و خیر مقدم میگویم. من مهمان عزیز خود را برای شما معرفی میکنم، از ولسوالی خواجه دکو حیات الله خان، یک تن جوانای بهترین محبوب و دوست داشتن کشور عزیز ما امروز به دعوت شما مردم در اینجا تشریف آورده. اعلانات شما را حیات الله خان از ولسوالی خواجه دکو برای شما تا به نماز شام انشاءالله تقدیم میکند. همه ایتان خوش آمدین، قدمایتان بر بالای سر چشمای مردم چقمه چقر. من از طرف نماینده، از طرف خاندان عروس و از طرف مردم قریه چقمه چقر برای شما دوستان عزیز خوش آمدید و خیر مقدم میگویم. Har polvonniki hakam maydon janjalga urg'azsa, unga polvonlar mutavajjih bo'linglar, hech vaqt sizlarning do'sting emas u. Oyanda rush qilmaysizlar. O'zing bilasan, yiqitganingni ham bilasan, yiqilgan. محب پهلوان از ولسوالی خجدکو بالای جالب مقابلش غالب شده، مبلغ 1000 افغانی جایزه شخص که مبارکشان باشه. تنه بکنید. قاری موین پهلوان جالب مقابل است غالب بوده و کمای میدان طرفدان اعلام بوده و جایزه berildi, muborak bo'lsin. Hamchinon lutfan اصلا نسیم پهلوان باسل پهلوان اینا را اگر اون که میمانیم جوره کرده بانیم. سر صدا قمای لطفا. سلمینه عزیز، پهلوانای معزز، لطفا سر صدا نکنید. Sharif polvon jolib muqobilisida g'olib bo'lib, barg'isi berildi, muborak bo'lsin. Nasim polvonga katta maydondan jo'ra topilib barg'isi berildi, muborak bo'lsin. Bir Nasim polvon hech kas hozir nashr 1000 afg'oni joiza shaxs navbat. Izzat polvon. Bari Izzat polvon nafar ast yo ne? Ilohim Alloh akbar, Xudo obro'y bersin. Banda bag'al afg'on kurash faqat یک qafas girifta meша. Nodirshanba? Nodirsha polvon jalil muqobilasi g'olib bo'lib, 1000 afg'on joizasini oldi. Muborak bo'lsin. Umidi Tirki polvon jalil muqobilasi g'olib bo'lib, 1000 afg'on joizasi berdi. Muborak bo'lsin. Tabrik bo'lsin Umidi Tirki polvon. Zarif polvon دای پهلوانی حضور ندارن، میتونن از طریق صفحه ملت و صفحه رسمی خوددوکوی باستان طور زنده تماشا نمایند. در صورتی که شبکه کار نکرد، بعد از او اینی محفل عروسی نعمت الله جان را از این صفحه نشر خواهد شد، دیده میتونید. صفحه ملت و صفحه رسمی خجودکوی باستان. Oltiyoq. Tutmagan nafarlar kelsa qayla buni? Avval Ne'matullohni muqobili kim? Ne'mat oldi, Ne'mat qo'shdik. Qoravoy oldi. Qoravoyga Ruhullo Firdaus, Ne'matullo. To'rtta bo'ldi. Qara, Ne'matullo bilan Valim, Voz polvon. Ruhullo bilan Firdaus polvon, boshqa kim? Ne'matullo kim? Ne'matullo Juma, Ruhullo bilan Firdaus. Husayn. Ne'matullo bitta topinglar. Ne'matullo. Abubakar va Rabboni polvon. Ne'matullo polvon bitta topinglar, hayt. Saymon to'rtta. Qani Almos aka, buni ichiga bitta topinglar. O'zida mayda bo'lsin deydi. Mana shu Almos aka jo'ra yo'q. Ne'matullo jo'ra yo'q. Ne'matullo Nasim aka. Tamam. Kimda? Shular Almos aka ishimi? Almos aka. Ha, otingni ayta polvon. Ya jo'ra bo'lmasa bittan topinglar-da. Jo'ra bo'lsa. Javod polvon bandi bag'al. Har kas metadi be. Hali Javod polvon. Qara, Ne'mat polvonga jo'ra topinglar. Topilsa boshqa bo'lmasa tutgan tutsin, nima gap bor? Avval mana shunga topinglar Ne'mat polvonga bitani. Sher bilan jo'ra bo'lasanmi? Sher jo'ra bor. Yiqildi, nimasi gap bor? Buni hech kim tushunmasa qaysi gap yo'q buni. Say bo'ldi, qo'l. Adam shuni kurash tushsa polvonlar. Nuqta bermay olmasin. Ne'matga sher. Chapan degan qo'sh. Yo, ham tayyor. Almos aka bilan Abduvahhab. Murad Davud. Sarsada qilmaydi lutfan. Mardini Qo'shtepa lutfan. Ne'matullo polvon jolim muqobilasiga g'olib bo'lib, borg'isi berildi, muborak bo'lsin. Ne'matullo polvon Mustoli Qo'shtepa va To'yxonadan. Qari Chaqmachuqur. Yer xarob ekan. Almas aka polvon bilan Abdulvahоб polvon. Ular Xudo nobud bersin. چپن سبز که داره عبدالوهاب پهلوان است و همچنان چپن سیاه که در تن داره و پهلوان احتیاط بار. انا سر صدا qilmaydi lutfan. Almas aka polvon usuli Qo'shtepadan jolib muqobilasiga g'olib bo'lib, hamchinon namoyanda to'yxona ekan. Jolib muqobilasiga g'olib bo'lib, bag'risi bilan muborak bo'lsin. Ofarin Almas aka. Afg'on kurash har kas metanadigan. Ofarin birodarlar Pashtunimo. Endi g'o'rigida maydon است, bandi bag'al است afg'on kurash. هر کدام تن که اول چفه کردن اونمو حساب است. حکمای Mana bu yerga sarfi g'izoi choshdan bo'libdi, hamchinon namozni vaqti bo'ladi. Ertang peshin nonni yeb, Gulzibonni polvonlari Darzobniki, Oqchaniki, Anxuyniki ham keladi. Peshindan so'ra katta tavallayron bo'ladi. Hozir bo'lsa hammalaringiz mana shu yerga bo'lashni ko'rdinglar. Kurashga xotima beramiz, peshindan so'ra namozni o'qib kelinglar, katta tavallo shuni qiladi, ya'ni kurashni. Bir maydonda yaxshi maydon kelinglar yerga. Jangi qildirdim. Tutkunni bedalik qilib. Indamang, ey! Indamang. Sen biza bu yerda qo'riyolmaymiz ular kelsa. Mana sen. Qocha orqadan qocha. Qoch. Ramazon qiyin bo'lsa kirishyapti. Kiring. Hey, Zamon. Dam. Xomush. Ha, gaplamang. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz hurmatli Qo'shtepa ulusvalligini Chaqmachuqur va Taroqli qaryasini yashovchilari, hurmatli din olimlari, mehribon kattakon yoshlar, qadrli mehmonlar, shahomatli botir yigitlar, jasomatli va kuchli pahlavonlar va bu hozirgi mahfilimizga qatnashgan katta va kichik og'alar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birinchidan uzoq va yaqindan kelgan sevimli mehmonlarning rahmatli Hoji Muhammad Ali boyni o'g'li Muhammad Davud boyni jiyani Asadullo begi, Hayotullo begi va Ubaydullajonni ilog'asi muhtaram Abdusalom Qaryador, Hoji Muhammad Yor, Ansor aka, Xudoyrahim Arbob, Muhammad Yusuf boy, Mulla Muhammad Ishoq, Sharofiddin Pahlavon, Ustod Abdulmannon Baxtiyor janoblarini aqoriblari, Fayz Muhammad Xon, Karomatulloh Xon, Mas'ud Xon, Zamon Xon, Jahongirboy, Abuzar, Rahmatulloh Xon janoblarini do'stlari, hurmatli Ne'matulloh begi janoblarini arusi to'yiga qarya Chaqmachuqur va Taroqli qaryasini yosh ulug'lari, yigitlari va to'yxona tomonidan xush kelibsiz deb qadamlaringizga hasanot degayman. Soniyan huzzor giromi, ulamoi ikrom, muhosin safidon muazziz, mehmonон عالی قدر، جوانان غیور و با شهامت، پهلوانان مقتدر و نامی، تشریف آوری تک تک شمایان را به محفل عروسی آقای نعمت الله بیگی ارجمند مرحوم حاجی محمد علی بای خوش آمدید و خیر مقدم گفته طول عمر و سعادت از بارگاه رب العزت برایتان استدعا دارم. Hozir esa akamoy maydonlar har qayerdan kelgan bo'lsa mana shu yerga kelinglar, akamiz shunda oldiga. Solib polvon, kelinglar. Umum kelinglar akamoy maydonlar. Qudrat balon. Qudrat balon. Qora ur qora qo'ydan. Aytaman, bitta e'lon qiladi. Javzijondan. Mana Ishmirxon Javzijondan. Qo'ydi ko'ra. Hamma narsa qo'sh kelibdi. Qo'sh bo'ling. İlâ kulü buyurun. بله قابل توجه حکمای میدان. قابل توجه حکمای میدان و پهلوانای معزز، قراره که فیصله ماسی سفیدان به این شکل تا اعلان نشده تا مقابل میدان باشه اعلان میکنه. اول قانونش بگیم، بعد از پهلوانان متوجه باشن. جار جنجال بعدا بی فایده است. Uch avalam yaqa, bitta avalam bandi bag'al. To'rt tovoq qo'yiladi. Avval mana to'rtta avvalda e'lon qilaman. Uchta yaqa avval, bitta ham bandi bag'al avval. To'rtta tovoq qo'yiladi. Beshta ham bo'lmaydi, izofa qilmaydi. Davr davomga yana ham to'rtta. Faqat bir tane tavoda oladi, jo'ra bo'lgandan so'ra duborasini e'lon qilamiz. Mana shu maydonga qo'yilgan tovoq avval tovoq. $100, bir ras go'sfand, buni joizasi Fayz Muhammadxon do'sti domod tarafdan beriladi. Mana qarori ko'rasizlar, Bismillah Palavon viloyati Javzondan tavoda olib keldi. Hamra polvon jo'rami? Hamra polvon Ulsoli Chorg'ana ham qo'ydan jo'ra bo'ldi. $100, bir ras go'sfand. Buni marg'isi Mas'udxon do'sti domod tarafdan beriladi. Kim oldi buni? Qudrat polvoni Gurzibon, Shafi polvon Ulsoli Xo'jikov. Uchlanchi tovoq maydondagi. $100, bir ras go'sfand, buni barg'isi Karomatulloxon do'sti domod tarafdan beriladi. Qarang, yana ham to'rtta $100, yana ham to'rtta qo'yiladi. Yetishmay qolmaydi, farq qilmaydi. Uchta avvalda avval Bismillah bilan Hamra polvon jo'ra bo'ldi, Bismillah polvon bilan. Duymi Shafi polvon bilan Qudrat polvon jo'ra bo'ldi. Suymi Orif polvon bilan Sheramat polvon jo'ra bo'ldi. Bandi bag'al avvalga Said Kamol polvon oldi. Agar mana shu avval tovoq uch tovoq qo'ygan $100 bir qo'yan bor. Agar burdiboq qilsa $100 pulni ham oladi, qo'yni ham oladi. Agar burdiboq qilmasa, masofani sur bo'lsa, qo'y berilmaydi, $100 taqsim 2 polvon bo'ladi. Mana shu qonun, mana shu qoida. Keling, bismillah. Dartan داره ولسوالی چارگانه انخوی می باشد. چپن سپید دینارا بسم الله پهلوان از ولایت جوزجان. الی امن. الله اکبر، خداوند آبروی برسید. Ofarin pahlavonlar, mana shundoq bo'lishdi inog'idek. Uch avval yaqani Bismillah polvon bilan Hamro polvon hozir olib o'tibdi. Bittasi ham Shafi polvon Ustoliy Xo'jikodan va Gurzivon aka. Qudrat polvon viloyat Faryom Ustoliy Gurzivon. Shafi polvon Ustoliy Xo'jiko viloyat Javzjon. Iloyim Alloh akbar, Xudo nobri bersin. Shafi polvon Ustoliy Xo'jiko jolib muqoyasa g'olib bo'lsa, $50 Jahongirboy tarafdan baxsh bo'ldi ekan. Keling. Abuzar. Muborak bo'lsin. Said Komil polvonga katta maydondan jo'ra topilmay, $100 barasi muhtaram Abuzar do'sti domod tarafdan berildi, muborak bo'lsin. Shafi polvon bilan Qudrat polvon maydonga chiqdi. Hamro polvon bilan Bismillah polvonni musobaqasi Akamoy maydon tarafda masofa e'lon bo'lib, $100. San ko'rishtiring. Shafi polvoni. O'soli Xo'jikov jolibi muqobilasida g'olib bo'lib $100 bir ras go'sfand Mas'udxon do'sti domod tarafdan barg'isini berdi, muborak bo'lsin. $50 ham Jahongirboy tarafdan davri tashrifi berildi. Tabrik bo'lsin Shafi polvon. Chiqar, kallasi chiqar. Chiqar, chiqar kallasi. Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shafi polvon mana. Barg'ingizni ham oling. Birak soldiring, birak. Ofarin, halol. Voqea ne shakli Shafi polvon. Tabrik bo'lsin. Dollarni qismaydi. Gel, sevimli tilating. Qo'shtepa Sheramot polvon O'soli Xo'jikov. Alloh akbar, Xudo obro' bersin. Orif polvon jonim. Orif polvon jonim muqobilasida g'olib bo'lsangiz, Fayz Muhammadxon tarafdan ham 2000 afg'on sizga baxsh bo'ldi ekan. Mas'udxon tarafdan ham 2000 afg'on baxsh bo'ldi ekan. Orif polvon jonim muqobilasida g'olib bo'lsangiz. Oho. Sheramat ololmay qoldi ekan. Sheramat polvoni O'soli Xo'jikov jolib muqobilasida g'olib bo'lib, $100 bir ras go'sfand muhtaram Karamatullaxon Karomat janoblari tarafdan bag'isi berdi, muborak bo'lsin. Tabrik bo'lsin Sheramat polvon. Bir to'nda ham olib bering. Tabrik bo'lsin. Tabrik bo'lsin Sheramat polvon. Ey, dollarni sindirasiz. Hikmat bilan chiqing mana bu Behzod polvon. Hikmatga bitta chiqing. Jo'ra bo'lmasang devor tavoq qo'yilmaydi. Ya 5 Yo'q. Akamoy maydonlar mana bu men oldimga kelyapti. Umid Ahmad polvon O'soli Chorboni Anxoy, Sher polvon az viloyati Javzjon. Ilohim Alloh akbar, Xudo obro' bersin. Bir nafar uzatib, kechalarni ochib tashlandi. طبق اول Umid Ahmad polvon O'soli Chorgoni Anxoy, Sher polvon az Jozjon, bularni barg'isi $100 Muhammad Osib Sarrof tarafdan beriladi. Duyumda olgan Do'st Mahmud polvon O'soli Xo'jikodan, Abdulla polvon Jirg'ondan, ularni barg'isi $100 Muhammad Yoqub birodar Muhammad Yusufboy Muqimi Turkiya tarafdan beriladi. Qaror ikkalasida Umid Ahmad polvon az O'soli Chorgoni Anxoy jolib muqobilasida g'olib bo'lib $100 bir sof chopon barg'isi Muhammad Osib Sarrof tarafdan berildi. Muborak bo'lsin Muhammad Osib Sarrof. Muborak bo'lsin. Muhammad Osib Sarrof. Vay. Bunu neredeydi? Tabrik bo'lsin, Umid Ahmad polvon. Mana sizlar ham bir duo bering. Do'st Mamat bilan bir zot e'lon qiling. Do'st Mamat polvon Solih Xo'jikov, Abdulla Polvon Jirg'on. Ularni barisi $100 Muhammad Yoqub birodar Muhammad Yusufboy muqimi Turkiya tarafdan beriladi. Suyumda Hikmat polvon Javzjon va Abdulmatin polvon. Bularni barg'isi $100 Romin farzandi Muhammad Yusuf tarafdan. Xo'jikov va Hoji Murod polvon Anxuy ikkovi jo'ra bo'lgan, bularni barg'isi $100 Abdulboriy farzandi Hoji Muhammadiyor tarafdan beriladi. Do'stmamat polvon baranda bo'lsangiz, Jahongirboy tarafdan yeylik darasiga baxshlayman. Hamchinon muhtaram Mulla Abdulmannon Baxtiyor tarafdan ham 500 afg'on. Ofarin. Do'stmamat polvon O'rsolih Xo'jikov joni muqobilasiga g'olib bo'lib $100 bir sof chopon barg'isi Muhammad Yaqub birodari Muhammad Yusufboy muqimi Turkiya tarafdan berildi, muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Tabrik bo'lsin, tabrik. Mana ustod Abdulmannon Baxtiyor tarafdan Do'stmamat polvonga 500 afg'on bag'ishlanadi. Tabrik bo'lsin Do'stmamat polvon. E'lon qiling Gulzivon. Abdulmatin polvon Ulusvali Gurzivon viloyati Faryab, Hikmat polvon az viloyati Javzjon. To'xtadan nari ket. Yo'q, savol qilgan. Hikmat polvon jolib muqobilasiga g'olib bo'lib $100 bir sof chopon Romin farzandi Muhammad Yusufboy tarafdan barg'isi berdi, muborak bo'lsin. Qani mana budan borg'inda Hikmat polvon. Oldi? Barg'isini oldimi? Ha, muborak bo'lsin. To'rtlanchida va $100 barg'isi bor. Uni barg'isi muhtaram Azizulloh farzandi Muhammad Akbar tarafdan beriladi. Ilohiy bir duo xayr. Vaqtiki mana shu yerga polvonni yerga yiqilsa, mana endi shunga zo'r ursa to'xtadinglar haqimini. Inomullo Mirzayev. Bitta sizlar qaysilaring avval kelsanglar, bittalaringiz kelinglar. Mana Sholomotni do'stlari hamchidan domo sizlarni tashviq qilar ekan. Tashakkur. Sog' bo'ling. Tashakkur, muborak bo'lsin to'ylar ham. Sog' bo'ling. Asadullah Yovuz mudirmasili Xo'jadiko'y Bo'stonda Shodomot hamma do'stlari bilan birga har qaysi $20 berib tashviq qildi. Bulardan ham bir jahon sipos. Hali Inomullo Mirzayev Usmonbey. Hey oparni kavingim. Qafas oxir bo'lib tushadi. Barobar ekan, kavini musobaqasi masoyana ilon bo'lib har qaysi ikki barg'isi berildi, muborak bo'lsin. Buni barg'isi Azizulloh farzand Muhammad Akbar tarafdan berildi. Hozir tayoq qolmadimi nima bola? Qo'yamiz, 3 tovoq qo'yamiz. 3 tovoq 5000 5000 dan qo'yamiz. Amir Ramon polvon ki bir qilsa $100 to'yxona tarafdan baxshish qo'yamiz. Boshqa nima deysiz? Sharaf polvon aytadi, oyoq o'ralishmasa kurash mazasi bo'lmas deydi. Bu kechani kurashda bo'lmaydi, kunduzgi kuni ko'p havoyim issiq. Polvonlarni ham ko'p kuydirmaydi akamoy maydoni. Bular kerak hamisha. Shafi polvon bilan Hoji Murod polvonning musobaqasi Masoil Boriy farzandi Hoji Muhammadyor tarafdan berdi. Muborak bo'lsin. 3 tovoq qo'yiladi. 5000 5000. Qariya Mo'g'ul Ulusoli Tarzob tarafdan beriladi. Umidi Chirki polvon Ulusoli, Xo'jiko'y Shir polvon viloyati Javjon. Bularni barg'isi 5000 afg'ona, bularni barg'isi Muhammad Davudxon.